Bugungi kunda butun dunyoda insonlarning shaxsiy va ruhiy rivojlanishida aniq, o'lchamli va real natija berayotgan yagona uslub NLP haqida sizlarga sodda va oddiy tilda tushuntirib bermoqchiman. Assalomu alaykum. Men Taliya Xalaba. Ong osti dasturlari bo'yicha 13 yillik tajribaga ega xalqaro mutaxassis bo'laman. 13 yil ichida men 50 mingdan ziyod insonlarni g'alaba qozonishiga, hayot sohalarini tiklashida yordam bera oldim. Albatta, mana shu yillar davomida men turli uslublarni va turli yo'nalishlarni o'rgandim. TT Healing, raskopkalar va hokazo va hokazo. Lekin oxirgi 7 yilda men chuqur NLP yo'nalishida ketyapman. Va NLP yo'nalishida men bu texnikalar insonlarga aniq, o'lchamli, momental natija berayotganini guvohi bo'ldim. Shu sababdan mana shu video orqali NLPni sizlarga maksimal sodda tilda tushuntirib bermoqchiman. 1970-yillarda ikki inson, Jon Grinder va Richard Bandlerni bir savol qiynagan. Nima sababdan bir oilada, oddiy oilada tug'ilgan ikki inson biri omadli bo'lishi mumkin va biri omadsiz? Nima sababdan omadli insonlar hayotida juda ham ko'p imkoniyatlarni ko'ra olishadi, foydalana olishadi va g'alabalarni qozona oladi? Nima sababdan omadsiz deb bilingan inson qancha harakat qilmasin, og'ir mehnat qilmasin, ertayu kech ishlamasin, uni kosasi oqarmaydi? Buni aniq sababi shu ikki insonni qiziqtirgan. Va bu ikki inson 70-yillarda kashfiyotlar o'tkazgan. Ular bir guruh insonlarni yig'ib, ularni xatti-harakatlari, ularning qilayotgan ishlari, yo'nalishlari barchasini o'rganishni boshlagan. Ana o'sha vaqtda NLP dunyoga kelgan. NLP Neuro lingvistik dasturlanish. Biz ertalab uyqudan turamiz. Ko'zimizni ochamiz, tishimizni yuvamiz, ovqat yeymiz, kiyim kiyamiz, ishga, o'qishga boramiz. To'g'rimi? Va mana shu harakatlarni qilgan vaqtingizda siz nima deb o'ylaysiz? Men tanlov qildim ko'zimni ochishga. Men tanlov qildim nonushtaga tuxum pishirib yeyishga. Men tanlov qildim mana shu ko'ylakni kiyishga deb o'ylaysiz. Aslida esa bu sizning tanlovingiz emas. Qanchalik achchiq bo'lmasin, bu haqiqat. Siz ertalab uyg'onganingiz, sizning nonushtangiz tuxum, sariyog' nima bo'lsa ham, sizning kiygan kiyimingiz va sizni barcha xatti-harakatlaringiz aslida olganda sizning fikrlaringiz orqali boshqariladi. Bu nima degani? Bu degani sizga fikr keladi, tur, uyg'on, ko'zingni och degan. Siz ko'zingizni ochasiz, uyg'onasiz, tishingni yuv degan. Siz borasiz, yuvinasiz, tish yuvasiz. Tuxum qovurib, nonushta qil degan fikr keladi. Kuzatganmisizlar o'zingizni? Va siz mana shu fikrga quloq solasiz, harakatlar qilasiz. Qizil ko'ylagingni kiyma, ko'k ko'ylagingni kiy degan fikr keladi va siz o'sha ko'k ko'ylakni kiyasiz. Ishga bu yo'ldan borma, bu yo'ldan bor degan fikr keladi va siz o'sha yo'ldan borasiz. Siz o'ylaysizki, bu mening qarorim deb o'ylaysiz. Lekin aslida olganda bu sizning ongingizdan kelgan fikrlar, komanda bo'ladi, ya'ni buyruq bo'ladi. Ongdan komanda keladi, inson harakat qiladi. Demak, aytmoqchimanki, sizlarga bu ikki inson, Jon Grinder, Richard Bandler, shu narsani aniqlashdi va bu fikr qayerdan kelyapti? Bu fikrga nima sabab bo'lyapti? Miyadagi neyron to'qimalarni shu qadar o'zgaruvchan bo'lishiga sabab nima? Deb o'z izlanishlarini va kashfiyotlarini davom ettirishadi. Ko'p odamlarni yig'ishadi, katta kashfiyotlar uyushtirishadi, juda ko'p kuzatuvlar qilishadi va natijada ajoyib xulosaga kelishadi. To'g'ri, NLPni boshqa yaratuvchilari ham, asoschilari ham bor. Lekin mana shu ikki inson NLPga birinchi asos solgan insonlar bo'lishadi. Endi e'tibor qarating. Bu fikr, ya'ni buyruq qayerdan keladi? Fikr, buyruq bizning ong ostimizdagi dasturlardan keladi, programmalardan. Shuning uchun lingvistik dasturlanish deb ataladi, neurolingvistik dasturlanish. Va bu programmalar o'zi aslida nima?
Bu programma bizning e'tiqodimiz, ya'ni biz ishongan narsa, bizning haqiqatimiz. O'sha programmalar bo'ladi. Programmalar esa bizning qadriyatlarimiz ustida qurilgan bo'ladi. Buni hozir sizlarga sodda tilda tushuntirib beraman. Masalan, kichkina bolacha, yosh bolacha, uning uchun eng qadrli bo'lgan insonlar bular kimlar? Bular uning otasi va onasi. Ko'pincha yosh bolachalar kichkinalik vaqtida otani yoki onani yo'qotib qo'yishdan qo'rqishadi. Balkim sizda ham bunday qo'rquvlar bo'lgandir yoshligingizda. Va buni sababi nimada? Buni sababi o'sha bolakay qizaloq uchun ota va ona juda qadrli insonlar. Juda ham qadrli insonlar. Shuning uchun ham ular bu insonlarni yo'qotishdan qo'rqishadi. Endi e'tibor qarating. Bolakay uchun qadrli bo'lgan insonni har bir aytgan gapi o'sha bolakay uchun qonun. Ya'ni bolakay har bir ota-onasining gapini haqiqat sifatida qabul qiladi. Ota-onasi uning qadrli insonlari, uning qadriyatlaridan biri hisoblanadi va bu insonlar aytgan har bir gap uning mustahkam haqiqati bo'ladi, ya'ni o'sha e'tiqodi bo'ladi, ya'ni programmasi bo'ladi. Endi agarda yosh bolakayga kichkinaligida ota-ona sening ota-onang boy bo'lmagan, sen ham boy bo'lmaysan deb aytsa va bolakay bu gapni o'zining e'tiqodi deb qabul qilsa, ya'ni haqiqati deb qabul qilsa, bu e'tiqod ong ostiga muhrlanadi. Oradan yillar o'tadi. Bunday holatlar 2, 3, 4, 5 marotaba qaytarilishi mumkin. Yillar o'tganidan so'ng bola katta bo'ladi. Bola katta bo'lganda uni ongida tushuncha paydo bo'ladi. Men nima uchun harakat qilaman? Baribir boy bo'la olmayman-ku. Ya'ni ongda o'sha dastur shu fikrni yaratadi. Endi e'tibor qaratinglar, shu vaqtda ong men harakat qilishim shart emas, chunki baribir boy bo'la olmayman deydi va o'sha katta bo'lgan bolaga harakat qilishida to'g'ri imkoniyatlarni ko'rish uchun komanda, buyruq, ya'ni o'sha fikr kelmaydi. Chunki dastur sen boy bo'la olmaysan. Ya'ni e'tiqod sen boy bo'la olmaysan. Shunday ekan, demak o'sha bolani dunyodagi, olamdagi imkoniyatlarni ko'ra olishi va foydalana olishi, rivojlanishi va boy bo'lishi uchun barcha eshiklar yopiq bo'ladi. Chunki bu eshiklarni ochadigan ongda komanda, ya'ni o'sha fikr, o'sha buyruq bo'lmaydi. Balkim ongli ravishda bu inson pul topish uchun harakat qilar, mehnat qilar. Balkim erta-yu kech ishlar, lekin baribir bu inson haqiqiy imkoniyatlarni ko'ra olmaydi. Chunki haqiqiy imkoniyatlarni ko'rish uchun xatti-harakatlar qilinishi kerak va o'sha xatti-harakatlarni boshqaradigan o'sha e'tiqodlar, ya'ni inson ongi, o'sha komanda, o'sha fikr bo'lishi kerak. Komanda, fikr bo'lmas ekan, demak xatti-harakatlar ham shunga yarasha bo'ladi. Aynan shu sababli ham o'zida pulga, boylikka salbiy e'tiqodlarni saqlagan insonlar katta pul va boylikka erishishi qiyin bo'ladi. Buning uchun nima qilish kerak? Azizlarim, buni yo'li bor. Ya'ni o'sha salbiy e'tiqodni topib, birinchi bo'lib o'tgan voqeani aniqlab, eslab, o'sha yoshlikda bo'lib o'tgan voqeani aniqlab, eslab, o'sha e'tiqodni topib, uni o'zgartirib, ya'ni salbiy e'tiqodni ijobiyga o'zgartirgan holda o'sha inson hayotda imkoniyatlarni ko'ra oladigan bo'ladi. Ya'ni katta pulga, katta daromadga olib chiqa oladigan imkoniyatlarni ko'ra oladi. Chunki uni ongidan komanda, to'g'ri komanda keladi. Mana bu yerda yaxshi pul bor, bu ishni qil, bu ishdan foydalan, mana bu yerda yaxshi oylik to'laydigan ish bor ekan, mana bu yerda yaxshi pul keltiradigan narsa bor ekan, mana bu yerda mana bu bor ekan, mana bu yerda mana bu bor ekan. Tur o'rningdan harakat qil, tur o'rningdan o'qi, tur o'rningdan o'rgan degan buyruqlar, komandalar ongdan keladi va inson harakat qilishni boshlaydi. U buni hatto anglamasligi ham mumkin. U hatto anglamasligi mumkin, uni fikrlari uni boshqarayotganini. U hatto tushunmasligi mumkin. U hayotda ko'rayotgan barcha imkoniyatlar, pul, davlat, boylik, bular barchasi o'sha dastur, ya'ni uni ongidagi, ong ostidagi e'tiqodni natijasi ekanligini.
Demak, ko'rib turganingizdek, bizni ongimiz va bizni ong ostidagi dasturlarimiz va bizning xatti-harakatlarimiz bir-biri bilan bog'liq. NLP mana shu narsani o'rgatadigan fan hisoblanadi. Chet ellarda NLPni institutlarda, universitetlarda o'rgatishadi. NLPni doktorlar, psixiatrlar, oliy ma'lumotli psixologlar, vrachlar o'rganishadi va o'z muolajalarida qo'llashadi. NLP chet ellarda juda taniqli uslub hisoblanadi. O'zbekistonda bu uslub balkim hali yangidir, lekin O'zbekistonga ham bu uslub hozirgi vaqtda kirib keldi, insonlar foydalanishyapti va juda ham chiroyli natijalarga chiqishyapti. Ko'rib turganingizdek, sizning hayot sohalaringizda bo'ladigan muammolar, masalan, hayot sohalarida biz pul sohasini, sog'liq sohasini, karyera sohasini, biznes sohasini, munosabatlar sohasini olishimiz mumkin. Va agarda sizni hozirgi vaqtda pul sohangiz qoniqtirmayaptimi, demak o'sha sohada buzg'unchi e'tiqodlar bor. Agarda sizni biznes sohangiz qoniqtirmayaptimi, demak shu biznes sohasida buzg'unchi cheklovlar bor. Agar sizni sog'liq sohangiz qoniqtirmayaptimi, demak sog'liq sohasida buzg'unchi cheklovlar bor. Psixosomatika fani bugungi kunda isbotladi. Inson tanasidagi 86% kasalliklar o'sha insonning ong ostidagi kuchli e'tiqodlari natijasi ekanligini. Shunday ekan, NLP metodikalari va texnikalari bitta texnikada inson butun umr qiynab kelgan allergiyasini yecha olishga qodir. NLP texnikalari o'sha ong ostidagi buzg'unchi dasturni, cheklovchi e'tiqodni topib, uni o'zgartira oladigan metodika. Va bu e'tiqod o'zgargandan so'ng o'sha insonning hayot sohalarida rivojlanish bo'ladi. Sog'lig'ida rivojlanish bo'ladi, biznesida rivojlanish bo'ladi va boshqa hayot sohalarida ham rivojlanish bo'ladi. Chunki inson o'sha hayot sohalarini cheklayotgan e'tiqodlarni NLP texnikalari orqali topib yechadi. NLP texnikalari bu qandaydir inson fikrlab yozib chiqqan narsa emas. Bu yillar davomida o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar natijasi hisoblanadi. Ha, azizlarim, NLP har bir texnikasi yillar davomida tuzib chiqilgan va bu yerda juda ko'p momentlarga e'tibor qaratilgan. Masalan, ekologiya degan momentga. Chunki inson qandaydir sohani rivojlanayotgan vaqtida u e'tibor qaratishi kerak. Mana shu sohasi uning hayotidagi boshqa sohalarga salbiy ta'sir etmaydimi? Masalan, inson ertalabdan kechgacha pul topish uchun harakat qiladi. Pul sohasini ko'tarish, unga imkoniyatlar kirib keladi, u ishlaydi. Unga yana imkoniyatlar kirib keladi, u ishlaydi. Unga yana imkoniyatlar kirib keladi, u yana ishlaydi, harakat qiladi, erta turadi, ishga boradi, kechasi keladi. Ha, u pul sohasi va biznes sohasini rivojlantiradi. Lekin shu yerda balkim uni biznes va pul sohasi rivojlangan vaqtida uning oila sohasi pastga ketishi mumkin. Chunki u farzandlariga, oilasiga vaqt ajrata olmasligi mumkin. Yoki bo'lmasam ota-onasiga, atrofdagilarga vaqt ajrata olmasligi mumkin. Bu ekologiya deb ataladi. Shuning uchun NLP texnikalari yillar davomida tuzilgan tajriba, ilmiy izlanishlar natijasida shu narsani tushunib yetdiki, insonni bitta sohasi bilan ishlagan vaqtida qolgan sohalar dars yetmasligi kerak, ya'ni qolgan sohalarda yiqilish, ya'ni pastga tushib ketish holatlari bo'lmasligi kerak. Shuning uchun NLP texnikalari insonni mana shu har bir sohasiga ijobiy ta'sir qiladigan qilib yaratilgan. Ya'ni bu ekologiyaga amal qilish deb ataladi. Azizlarim, men o'ylaymanki, mana shu videodan so'ng siz NLP metodikasi haqida tushunchaga ega bo'ldingiz deb o'ylayman. Va men Taliya Xalaba NLP metodikasi bilan ishlash va shu metodikasi orqali ruhiy va shaxsiy rivojlanishni har bir insonga tavsiya etaman.